Yo'q, 7 kishilik deyapti hozir telefon qilib. Ana surilib keladimi orqaga? Qaysi? Bumi? Ha. Yo'q, surilmay turgan variant, surilmaganning sababi mobiltingiz bo'sh bo'lib qoladi. Surilishini ham ko'rsatib beraman boshqasida hozir. Ha, tepada Buni dollarga qancha deyapsiz? Monitorlar yopiladi, ochiladi. Dollarga qancha deyapsiz? 34 ming dollar. 34 ming dollar, ha? Ha, naqdga bo'lsa kelishtirib qilib beramiz aka. 34 ming deganimiz bilan 34 ming sotmaymiz. Yo'q, masalan aka, bizga sizga bankdan naqd tashlab beramizda uni. Bar bankdan kredit qilsak biz naqd bo'ladimi pulimiz? Yo'q, naqd bo'ladi. Qarang, bankdan bizga pul tushsa, bizani счётimizga pul tushadi, biz uni yechib, yechganimizdan keyin birinchi dollar qilinadi, dollardan keyin yuan qilinadi. Xitoyga jo'natiladi-ku pul. Aka, bunga necha yil garantiya? Chunki zavodga anaqa qilamiz. 3 yil garantiya. 3 yil. Ichlardan salonlarni olib Yo'q, oldim, чётко ekan.